Assalomu alaykum barchaga. Muhish vlogs kanali kuzatuvchilari. Do'stlar, yana yangi videomizda sizlar bilan uchrashib turganimizdan xursandmiz. Bittagina like bosib videoni ko'rishni boshlanglar do'stlar. Videomizni sarlavhasidan ko'rganlaringizdek, bugun Buxoro mashina bozoridan Nexia 3 larning narxini chiqaramiz do'stlar. Videomiz juda ham qiziq bo'lgan. Undan oshiq mashinani syomka qilganmiz do'stlar. Ichida variantga, barterga, vukupga beriladiganlari har xilidan, arzonlardan barchasi bor do'stlar. Şu iltimos iloji bo'lsa agar do'stlaringizga tanishlaringizga videolarimizni o'zgina rekomendatsiya qilinglar. Kimlargadir yetib bo'lsa, kimlargadir foydasi tegsa, biz ham xursand bo'lamiz do'stlar. Barchalaringizga kattakon rahmat. Videoni ko'rishni boshladik. Xo'p do'stlar, Nexia 3. Aka, ikkinchi pozitsiya? 4-4-chi pozitsiya avtomat ekan do'stlar. Avgust oyigacha tonirovka tortib qo'yilgan. 4 ta oynasiga avgust oyigacha ruxsati bor dedilar. Mijigarlar qo'yilgan mashinaga oppoq rangda mashinacha zo'r ideal ko'rinyapti. Continental balonlar yangisidan o'rnatilgan ekan do'stlar. Bu zo'r balon ko'pchilik yaxshi biladi. Diskalari radnoy, miyaxki balonlar chotkisdan qo'yilgan. Ko'chada aytib o'tganimdek, tonirovka mashina to'liq 4 ta oynasi ham avgustgacha ruxsati bor dedilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, orqalarini, oldinlarini ochib ko'ramiz. Probegi 307 000 ta ekan. Salonlarida chiqol poliklariga gap yo'q. Moshuncha udar do'stlar. 307 000 ta probegi ekan. Avtomat kadovka mana ko'rib turibsizlar. Pioner kolonkalar o'rnatilgan. Xo'p, shu bitta badam qo'yilsa, xuddi ham zo'r bo'ladi. Oldinlari faqat benzinda yurgan ekan mashinamiz, motorda chotka ishlab turibdi, ovozini eshitinglar. Shuna. Orqalari pioner kolonkalar turibdi. Xo'sh, zapaskasi tushmagan, yangi. Balkarkada ko'rmay. Mana shu yerda o'zgina sepilgan joylari bor ekan. Mana shu yerda o'zgina sepilgan joyi bor ekan-a? Yo'q, bu sepilmagan. Qilganmi? Qisilgan. Qisilgan joyi vakuum qilinganmi? Ha, vakuum qilingan. Vakuum qilingan ekan qisilgan joyini. Aka, atak hamma joyi radnoy, tekshirib ko'rib olaversa bo'ladi. Bemalol. Xo'sh, qancha so'raymiz bunga? Buni 8.5 deyapmiz. Ichlari zo'r, zo'r hamma. Ko'rdik hammasini, gap yo'q. 8.5 so'ralish narxi. Variantga, barterga kelishsa bo'ladimi? Farq yo'q. Aka, endi meshaga ishchan. Aka, bir 4 mingini bersalar qolganini, bir 4 oyga, 3 oyga beramizmi variantga? Ko'ramiz endi. Gaplashamiz. Batterga uzday buni любой mashinaga batter qilamiz. Doplata qilamiz. Qimmatroq mashina bo'lsa agar arzon bo'lsa doplata qilarlar. Xo'sh, gap yo'q. Zo'r ekan desa, nomeringizni ayting. 774-80-98-98-lik deysizlar, telefon qilib kelaverasizlar. Qayerda mashina? Buxoro shahrida mashina ekan deysizlar. Lekin zo'r narx aytdilar. Ey, nima ham o'sha variant batterga ham kelishsa bo'lar ekan. Ana shu do'stlar, telefon qilinglar. Do'stlar, 2018 yil chokko rangdagi Nexia 3 Ravon emblemalar. Aka, avtomatmi? Ha. 4-chi pozitsiya, Euro. Oldinlarini ko'rib turibsizlar. O'sha atrofidan bitta aylanib ko'ramiz. Ballonlari miyaxkisidan yap yangi ekan, chiroqli qo'yilgan. Diskalari o'zidan. Xo'p. Atroflari. Akajon, bundan joyga sepilgan joyi bormi, udaragan joyi bormi? Shuna. Ana menga yaxshi ekan, xush ma'lum. O'zgina joylari ma'lum ekan. Boshqa joylarni aka, shu yoqqa o'tmagan. Atroflarni bitta aylanib ko'rdik. Hammasi joyida, kuzov qismi. Xo'p, oldini do'stlar, mana. Ko'rishingiz mumkin, hammasi o'zi qanday bo'lsa shunday radnoy turibdi. Lyuks konditsioner bo'ladi o'zi bularda. Xo'p, oldinlarda bitta ko'ramiz. Aka, bitta kalit budang probegini ko'raylik. Osiz, osiz, o'zingizni o'zingiz hayajonlamang. 60 mingta bo'lgan ekan. Yo'qda ediku. Probegi 60 mingta, o'yna ko'targichlar elektrichniy, orqasini ko'ramiz. Mashina o'zini chixollarda turibdi, polik tashalgan, avtomat korobka. Orqa tomonlarda zapaska turibdi, yangi. Hammasi joyida. Aka, qancha so'raymiz? 7800. 7800 so'ralish narxi. Ha.
variant ka barterga kelishsa bo'ladimi? Faqat naqda. 7.5 lar uydagi aytibdi, nasib bo'lsa. Qancha qachon nomeringizni ayting? 91 lik. 47.00.20 raqamlarga murojaat qilasizlar, Buxoro shahri mashinasi do'stlar. Davom etamiz. Generalni ham qo'yib beramiz dedilar. Do'stlar, 2019-yil Nexia 3 ikinci pozitsiya. Ko'rib turibsizlar, qanday bo'lsa shunday chiqarilgan. Oldinlari polni komplekt dedilar, hech qanday nimasi yo'q, udari yo'q, hamma joyi radnoy, benzinda yurgan mashina, gaz qo'yilmagan. Balonlar miyaxtisdan qo'yilgan. Mana qala yaxshimi? Assalomu alaykum. Qolmanglar. Salon qismlari. Bo'lsa o'yna ko'targichlar elektrichskiy. Xo'p, salon qismi chiroyli qilib, chuqur poliklar qilib qo'yilgan. Pardachalargacha bor. Shu tarpedalar ustiga chuqur tashab qo'yilgan. Shu avoz yo'qmaydi, jik-jik qiladi. Xo'p. Probek 11 000 ta. Qalarni ko'ramiz. Orqa tomonlariga ham shuna chiroyli chuqurlar qilib qo'yilgan. Yangi yilga tayyorgarlikka sixlar ham bor ekan. Xo'sh, zapaskasi joyida yangi tushmagan. Xo'p, mashina ideal holatda 11 000 turgan ekan aka. Xo'p, qancha so'raymiz bunga? 8100 deymiz. So'ralish narxi. Variantga barterga kelishsa bo'ladimi? Bo'ladi, Damas'ga. Damas'ga agar bo'lsa, agar barter qilsak bo'ladi, ustiga daplata qiladi. Xo'p, o'zi agar naqd kelin chiqsa bo'ladigani qancha? 8000. Komplekt. 8000 ya? Umuman nima yo'q, hammasi joyidami? Hamma joyidami? Signalizatsiyasi bor, kartada qurilgan zaštitnik, chuqur poliklarni hammasida. Ko'rdik. Gap yo'q, ko'rdik. Xo'p, nomeringizni ayting aka. 97-lik. 97-lik. 486-27-29 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerdan mashinasi? Xodo shahri mashinasi do'stlar. Barterga ham Damas'ga kelishsalaringiz bo'ladi, telefon qilinglar. Do'stlar, yana bitta Nexia 3 2018-yil. Xo'sh, tuning bo'lgan mashina, ozgina bo'lsa ham, lekin chotki turibdi. Ana oldinlarni ko'rishlaringiz mumkin. Bular qachon emas, tuning bo'lgan. Xo'sh. Metan yo, propan o'rnatilgan ekan do'stlar, uzuk. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, oldinlari hammasi joyida ekan. Akajon, biron joyiga udar, kraska joyi bormi? Hamma joyida, javob tekshirib ko'rib olarlar. Xo'sh, balonlar sakka diska o'rnatilgan ekan. Balonlari yangi miyaxkisidan. Xo'p. Salon qismiga ham o'zgina anchagina e'tibor qilingan ekan. Xo'p, chuqurlar qilingan. Yarimi nima aka chuqur? Past yuvib qo'yilgan bo'ldi, pastda ham kiydirib olsalaringiz bo'ladi. Xo'sh, barlar o'rnatilgan chiqollarga mos podsvetlarda tablo tuning qilingan, to'si almashtirilgan. Probeg qancha akajon? 140 yuvib qo'ygan. Xo'p, orqalarini bitta ko'ramiz. Propani tutdi. Akajon, zapaskasi bo'ldi? Beramiz zapaskasini dedilar. Xo'p. Orqalari ham chotki. Akajon, qancha deymiz mashinaga? 8. 8 so'ralish narxi. Variantga batteriya kelishsa bo'ladimi? Ha. Qancha bo'lsa 4000 ni bersalar qo'yganda 4500 ga beramizmi? Mayli, variantga ham gaplashsa bo'ladi dedilar. Batteriyagacha bo'ldi ta mashinaga. Yo'q, faqat batter nimaga variantga gaplashsa bo'ladi, batteriyaga bo'lmaydi dedilar. Yurak necha deb takror 7.5-7600 beramizmi? Deb kesin gaplashamiz. 8 deya savdolashamiz. Savdolashamiz dedilar. Nomeringizni ayting. 307. 307 57 57 90-chiligi. 97-ligi ekan do'stlar. Qayerda mashinasi? Kogon mashinasi do'stlar. Telefon qilib borib ko'raverasizlar mashinacha. Zo'r holatda ekan. Davom etamiz. Savdolarni bersin. Do'stlar, 2018-yil Nexia 3. Aka, ikkinchi pozitsiya? İkinci pozisyon, CK2 ranglada. Bakacağım, buradan joyga sepilgan joy bo'lmi? Yok, kraska topu. Hama joy radno ya? Tekşirip koyup, olaya versela böyledi. Xo'sh, oldinlardan ochib ko'rishni boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Xo'p, metan o'rnatilgan ekan. Uchinchi pokoleniya metan dedilar, mana ko'rishingiz mumkin. Nechtalik bo'lam? 90-talik, 80-talik, 77-talik qo'yiladi, bat Nexia 1-2-larga 90-talik ketadi xa.
Xo'p. Bilatganlar kommentariyda yozib qoldirsin. Nexia'ga nechtalikgacha balon sig'dirsa bo'ladi. Xo'sh, protektorlarda o'zgina yinalgan ekan, lekin hali ancha xizmat qiladi. Radnoy balonlar ham. Xo'p, radnoy ekan. Orqasini o'zi ko'ramiz. Zulliga chiqol kiydirib qo'yilgan ekan. Tarpedalarning ustiga chiqol tashalgan. Xo'sh, mashina o'zini qanday chiqqan o'sha chiqollarda turibdi. Xo'p, trapegi. 3000 ta yurgan ekan ana do'stlar. Xo'sh, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Orqa tomonlarda o'sha metani 100 talikka ham o'xshab ketyapti, lekin katta balon ekan. 90 talik bo'lsa ham 80 le yozilgan ekan do'stlar. 80 talik ekan. 80 talik ekan. Xo'p, zapaskasi bir marta ishlagan ko'rinadi, lekin yangi turibdi. O'sh qancha so'raymiz bunga aka? 7.5 so'raymiz, kelishamiz. 7.5 so'ralish narxi. Variantga, baxtiyaga kelishsa bo'ladimi? Yo'q, naqd pul bo'lsa yaxshida. Naqd pul bo'lsa yaxshida. Xo'sh aka, gap yo'q. Nomeringizni ayting. 90lik. 730-0206. 730-0206 raqamlarga murojaat qilasizlar aka, shu 7 ta atrofiga bitadimi? 7200 bo'lsa beramiz. 7200 oxirida bo'lsa beramiz akajon, savdoingizni bersin, gap yo'q. Do'stlar, 2020 yil Nexia 3 ikinci pozitsiya. O'sh mexanika, metan o'rnatilgan ekan, 4-chi pokoleniya mana ko'rishlaringiz mumkin oldinlarda. Metan nechtalik aka? 80 talik metanlar. Akajon, bundan joyiga kraska pitno udar joyi bormi? Hamma joydami? Tekshirib ko'rib olaverasizlar do'stlar. Xo'sh, balonlari shiroki mexkisidan o'rnatilgan ekan, yap yangi. Gap bo'lishi mumkin emas. Hech qayerga sepilgan joyi yo'q aka, demak. Xo'p, salon qismini bitta ko'ramiz. Xo'sh, chiqol poliklar qilingan ekan, chiroyli qilib, hozir orqalarini ham ko'ramiz. Probek. Yo, bismillah. 5300 yurganmi? O'zini yurgan. 5300 tagina yurgan ekan do'stlar. Xo'sh, barlar o'rnatilgan, richaklari, tarpedalarni ustiga ham chiroyli qilib matvi chiqollar tashab qo'yilgan ekan. Xo'p, orqasini bitta ko'ramiz. Shuni metanlarda turibdi, shaffof. Xo'p, zapaska даже tushmagan ekan haqiqatan ham, yap yangi do'stlar, gap so'z bilish mumkin emas. Qancha so'raymiz bunga? 9 so'ralish narxi. Variantga, barchaga kelsa bo'ladimi? Yo'q, faqat naqd. Oxirlar qanchalasi bo'lsa? 8800 bo'lsa beramiz. Yana telefonlashib gaplashasizlar. Akajon, nomeringizni ayting. 90lik. 414. 414. 85-55. 85-55 raqamlarga murojaat qilasizlar. Qayerda mashina? Xorosha xarni mashinasi do'stlar. Davom etamiz. Savdolarni bersin. Do'stlar, 2018 metallika rangda Nexia 3 4-chi pozitsiya. Yevro avtomat korobka o'zi. Bitta kuzovini aylanib, keyin orqa oldinlarini ko'ramiz. Balonlarga e'tibor qilinglar. Saka diskalar. Xo'sh, balonlari o'zgina yinalgan, lekin hali ancha xizmat qilishi kerak. Shirokisidan qo'yilgan ekan. Xo'sh. Qoflar. Akajon, bundan joyiga sepilgan joyi bormi? Yo'q. Hamma joydami? Tekshirib ko'rib olaveradilar. Ha, bemalol. Avtofonni ko'rdik. Hozir orqa oldinlarni bir ochib ko'ramiz do'stlar. Shuning mijiga o'rnatilgan ekan. Fiksinalizatsiya. Xo'sh. Chevrolet dulni zo'rdan o'rnatgan ekanlar. Mercedes-nikiga o'xshab ketadi. Ana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Probek 94 mingda. Avtomat korobka, chiqol poliklar qilingan, salon ideal ko'rinishda. Tarpedalarning ustiga ham ko'zini chiqollar qilib qo'yilgan ekan. Orqa qismi zapaskasi chiqolib qo'yilgan ekan, turibdi, 1-2 marta ishlagan. Xo'sh, orqalarini o'ziga propani bor ekan. Propani o'rnatilgan mashinamizga. Xo'p, orqalari modifikat bo'lgan. Oldin qismi mana ko'rib turibsizlar, propani o'rnatilgan ekan. Oldinlari hammasi joyida.
Bunu kaç sürdünüz bunu aka? 8200. 8200 sürülüş narxı. Variantga barterga kelsa bo'ladimi? Yo'q. Yo'q, faqat naqd. Nomeringizni ayting aka. 98-lik. 774. 774-30. 74-30 raqamlarga murojaat qilasizlar do'stlar. Qayerda mashina? Xorazm mashina do'stlar, davom etamiz, savdolarni bersin. Do'stlar, 2019-yil Nexia 3 2-chi pozitsiya. Xo'sh. Prostoydan. Xo'p, balonlari shirok qo'yilgan, protektorlari zo'r, yangi desa ham bo'ladi balonlarini. Va qoldinlar mazmuni boshdan ko'rib chiqamiz. Aka, bu joyga kraska bo'lgan, sepilgan joylari bormi? Polni radno, ya? Tekshirib ko'rib olaverasizlar. Xo'p, oldinlari ham polni joyda. Xo'sh, faqat benzinda yurgan ekan-a? Gaz o'rnatilmagan. O'tib ketaylik. Xo'sh, salonga Malibu chak o'rnatilgan, Nexia 3 mana bunaqa. Men bilmayman, qo'ygan ekanlar. Mana Malibu chak, ko'p probegini o'zi ko'ramiz. Probeg 300 000 ta ko'rsatyapti. Mashina chixol qilingan, folik qilingan. Buni ko'targichlar biz elektrichka o'z orqani bitta ishlab ko'ramiz. Otxonada balon zapaski bir marta, iki marta ishlaganga o'xshayapti. Atak yangida turibdi. Ključlari bor. Akajon bundan joyga udaregan joyi yo'q, ha? Yo'q. Hammasi radno deb aytib o'tdilar. Qancha beramiz bunga, aka? 7800 so'ralish narxi, do'stlar. Yurak endi shu 7500-7400 so'ralatib bo'lmasin bo'lsa. Oxiri qancha? 7600 deyaptılar. Bir yana telefonlaşıp görürsünler. Ne numarası neydi? 91'lik. 406. 406. 96. Rakamlarla müracaat kılıp kele verirsinler dostlar. Devam etmemiz. Dostlar, 2019 yıl Nexia 3 gördünüzler. İkinci pozisyon. Xo'sh, mashina hamma joyi radno edilir. Fakat bana şu yerde gözgüne sepilgan joyi bor ekan. Bu yoqqa ichiga o'tmagan dedilar. Oldu kriloslu da yani. 5 mi? Oldu kısımları. Haması joyda turuptu. Bitti iki de çakılça uçkan joyları bu. Şuna kanay bölüsü şu holda turuptu. Şu balonları yap yangiyken. Ya bölüşmek diyemez. Diskaları da. Şu maşina salon kısmı özünü çıxolları da turuptu. Çıxol poli kılınmagan iken. Probegini kuramız. Probeg dostlar 14 minkte. Qasini ochdik. Xo'p, mashinaga gaz o'rnatilmagan dedilar, faqat benzin deydigan. Kalpaklari o'zini. Xo'p, zapaskasi umuman tushmagan. Hozir aylanib ko'ramiz. Aka, qancha so'raymiz bunga? 7.5 so'ralish narxi, ha? Yo'q, oxirimi? 7.5 ni arzon qilib beramiz yana. Arzon bo'ladi. Xo'p, nomeringizni ayting aka. 310-0052 boş ne için lan? 91'lik telefon kılıp geliverasın. Lakin variantka batteri kelisi bilmedin mi? Batteri kelisi bilmedin. Başka variantka yolda ekip. Batteri kaysa boşun ya? Farkı yok. Agar kımat ve konuşmuş dafla taklamız ha? Batteri kelisi bilmedin dostlar. Devam et abi. Sağdurlarını versin. Dostlar 2018 Nexia 3 ikinci pozisyonu görüp durdular. 300 bin de yürgen dediler. O yüzden aylanıp ötüp köremiz. Hoş. Mashina oldu kısımları yaxshi, fakat benzinde yurgan görse yaptı. Gazını görmedim. Televizorları özünüki. Bu da yok, görse yoktu oldunudan. Kuş balonları. Yangi balonlar, protektorları joyda. Kuş yaxşisidan ekan. Salon kısmı özünü çıxolladı da tutuptu. Çıxol poli kılınmagan eken rulam özünüki. Xop. 300 bin de bana para belki. Arkasını bir tek görelimiz. Orka tomonları.
zapaskası yangi tüşmagan turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, akajon biron joyga udal kraska joyi bormi? Yo'q, yo'q, aka. Hamma joyda odnoy. Tekshirib ko'rib olaverasizlar. Akajon qancha so'raymiz bunga? 7.5. So'ralishdan xo'sh. Variantga barterga kelsa beradimi? Barterga bor mashinalar. Qanaqa mashinaga? Любой хил, qanaqa ustida doplata. Uzdayo mashina. Uzdayo bo'lsa, ustiga doplata bilan kelishib olsak bo'ladi. Xo'sh, akajon 7 larga bitadimi? Yo'q, yo'q, aka. Axir 7 2 7 3 mi? 7 2 ham 4 emas, 7 3 axiri. 7 3 axiri dedilar do'stlar. Xo'sh, kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, ana barterga ham kelishamiz dedilar. Xo'sh, nima desang aytay aka? 457 93lik. 93lik 457. 10 10. 10 10 raqamlarga murojaat qilasizlar. Savdolarimiz etsin, davom etamiz. Do'stlar, videomizning oxiri. Mana 10 dan oshiq Nexia 3 mashinalarni ko'rsatdik sizlarga. To'g'ri, ko'pligidan adashib ham ketdim. Bozorda ham do'stlar, bugun ob-havo yaxshi, na sovuq, na issiqligi tufayli odam juda ham ko'p kirgan, ko'z tegmasin. Mashina odamdan ham ko'p desa ham bo'ladi. Mana bu yerda shu tomon yoppasiga Nexia 3 bilan Cobalt'lar bo'lib ketgan. Mana bu yerdan hozir obloshkaga rasm olishga harakat qilib ko'ramiz shu tomonlarda. Oldinlarda nabada tutib ko'rsataman sizlarga. Hozirni o'zida bir gazeta 1 soat bo'lgan bo'lsa bozorga kelganimga, o'ndan o'sha mashina o'zi chiqdi. Savdo avjida bo'lyapti do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu yerdan ham Nexia 3lar, odamlar ham juda ham ko'p. Obloshkaga yana bitta rasm qo'yib qo'yamiz. Shakirjon, shunaqa gaplar. Yana qanaqa mashinalarni ko'rmoqchi bo'lsalaringiz, agar kommentariyada yozib qoldiringlar, inobatga olamiz. Keyingi videolarimizni o'tkazib bo'lmaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Yanada Buxorodan qiziqroq videolar qilamiz, xudo xohlasa. O'sha kimga yana qiziqroq videolar kerak bo'lsa, agar qaysi mavzuda video qilishimizni istasalaringiz, yozib qoldiringlar do'stlar, albatta inobatga olamiz. Shu bilan Nexia 3 lar haqida olgan videomiz o'z nihoyasiga yetadi. Ertaga yo Matizlarni, yo Sparklarni narxini chiqaramiz nasib bo'lsa.